O'zbekiston uchun juda zo'r ideya, yangilik. Mana qaranglar. Mana qarang, oddiy kukunda nechangiz ayta olmayapman. Mana qarang. Mana kukun olasiz, shakar deyin yoki nima bo'lsa ham shuni olasizda, mana bu qizni qarang. Hozir bitta ko'rsatib beradi. Bu сухой молоко solyapti mana. Сухой, mana uni qarang. Presslab o'zini nimasini qo'yyapti. Xohlagan tuyani nimasini qo'yyapti, rasmini. Nimagaki tuyani suti ekan bu. Keyin mana bunaqa упаковка qilib chiqaryapti. Mana bu qarang ideyani siz shakarni yoki novvot kukunini shunaqa qilib chiqarsangiz juda ham zo'r ekan. Mana bu yerda ham qarang. Tuya. Kukunni mana bu tepadan shunga soladi. Bu yerdan presslab o'zini tuyani, molni, echkini shunaqa rasmini bosib chiqarib beraveradi.